Kelishdi. Assalomu alaykum. Mana kelishdi. Ro'molliklarda nima qilyaptik? Ana o'zbeklar opa deyapti hozir. Mahallamizda anavi musulmonlar ancha ko'paygan. Afg'onlar kelib qolishgan. Bosniyalik musulmonlar, turklar kelib qolishgan, suriyaliklar. Ko'p o'z mahallamiz o'zi menimcha bundan buyog'i musulmonlar mahallasi bo'lib ketadi yo'q. Masjid bor ekan bu yerda. Machitda oltita o'tdilaringizmi? Ha, machit bor, machitga chiqadi sohibaning nimalari. Zo'r ekan. Ha, machit bor. Egzakoy, sizni u atish rosa kutib yotibdi. Yaxshi yetib keldingizmi? Kim? Faqat pastini quflaganman shekilli. Yo tepanimikan, qaysi biri ekan? Bittasini qufladim. Qaysi kalib tushadi dedingiz? O'sha qizillardi bittasi. Tepani qufladimmikan? Burab ko'ring-da, u buraladimi o'sha? U buralsa u ochiq, demak tepasini quflaganman. Mana zemlagingiz. Ochildimi? Ha? Ochildi shekilli. Endi oching. Mana. Zemlaga mana kishtulib toshib kelyapti. Zemlaga. Living roomda svet bo'lmaydi bu yerda Amerikada. Kelinglar. Bismillah deb. Kiringlar. Qancha narsani ko'tarib kelibsiz sohiba, baraka toping. Yashang. Yo'q, ko'tarolmadik, nima qiladi? Ertaga. Oshxonaga qo'yavering birdan. Nima sohibaga oshxonaga o'tkaz. Peshotagim bilan kirib kelyapman. Mana oshxona. Mana pelmenjon. Pelmenmikan, sho'rvamikan bilmayman, dildor olib kelgan. O'shani o'qisa, o'g'il qilmadimi desiz, nima qilsin? Galibsi shekilli. Dildor olib kelgan. Galibsi shekilli. Первый-второй qilishdi bular sizga. G'ora yo'g'oldi, qolgan hamma narsa keldi. Hamma narsa keldimi? G'orani qo'ydi-da. Uni qo'ymaydi-da. Nagi bor deb men uni anaqa qilmabman, yo sizdan so'ramabman. Men Kamol yozuvdim. Biroq siz aytmabsiz-da, mendan so'ramabsiz, qo'ymaydi uni. Tushuntirmadim. Bular hal joylashtirib olgansiz, sizga bir hafta ketadi. Endi ortiqcha summangiz necha kilo bo'ldi, shuni aytasiz bizga. U sizniki emas, bizniki emas. O'sha ortiqcha summa necha kilo chiqqan bo'lsa, o'shani aniq qilamiz. Tog'a ertaroq borib olgan ekan. Biz borsak o'sha ichkari kirib ketgan. Sumkadan Shashiltirdi bizni. Tez o'g'irla tugyapti. Bu skochliklar siznikidir. Uni ham skochlatdim, mana skochlatdim, ochdi-da aeroportda. Ha, tog'aniki umi. Mana shu Dilrab olardi-ki. Yarimi mana shunda, yarimi yana qaysi sumkada. Mana yumshoq sumkalarni skochlatdim. Mana shu sumka yorilib ketadi deb skochlatdim. Bu meni nimam? Bu ryuksaklarda sizlardagi, to'g'rimi? Ryuksagi sizniki ham. Yo'q. Mana qop-qora ryuksakda solib kelgan ekan. Qaysi sumkada edi ekan bu? Keyin erta ochib, ana qilaverasiz. Mana. Ha, o'shami? Ikkita Nigor opa bor, yana bitta Nigor opaniki kelmadi desam, keldi u ham unga qo'shdi deyishdi. Mana shu keras, ashida ochib chiqdi mana shu. Ha, shu. 3 ta sumkani ochdi. Mana shuni, mononi, yana bitta qaysidir sumkani 3 ta, ana sariqni ochdi. Mono sariqni ochdi. Mana shu Nimami? Bankalik emas edimi? Faqat dovchani o'zimi? Donaga qotganmi o'zi? hozirda bor ekan, uyimizdagi xotin oldi. Yo'q, o'sha bulardagi nimda yeganingizda ichidagi donaga qattiqmi? Donaga ko'rinadi-da. Agar bunday donaga qotmagani bo'ladi-ku, yumshoq bilan tishlasangiz yilib ketadi. Uniki ko'rinmaydi. Bunaqa ayol kishi ekan